O'zining bilan bir vaqtda homilador bo'lsang, nimalar bo'ladi? Endi ikkalanglar ham ishlamasdan qaynonanglarni ishlatsanglar bo'ladi. Yetmaganiga ikkalanglarga ikki xil narsa yoqadi-yu. Osinjon, kirlarni yuvishga yordam berarsiz balkim? Voy, homiladorman-de. Voy, qarang, bilmayman. Qarangchi, men ham homiladorga o'xshamayapmanmi mabodo? A, balki siz semirgandirsiz, просто tekshirtib ko'ramizmi? Oyijon, ota hovli muhitiga boshqarog'i bo'ldim. Borib kelsam bo'ladimi? Voy, aylanib ketay, boring, boring. Oyijon, man Fransiyadagi Eyfel hidiga boshqarog'i bo'lganman, bormasam bo'lmaydi. Eyfel? Mana, Eyfel ham tunukadan yasalgan. Mana, hidlab yurasiz. Yaxshi tomoni, ering endi bitta o'zi narsa qidirmaydi. Ha, siz nimaga chiqaryapsiz eringizni? Balchiq hidlagim keldi, o'zingizchi? Ha, endi bahorda yo'q narsa shu tarvuzda. O'zicha yegim ham kelyapti, просто ovora qilish mazzada. Ovsinim o'zi hamma ish o'ziga qolib ketmasligi uchun homilador bo'lib oldi. Man nima qilsam, shuni qilyapti. Osinjon, kechasi qanaqa qilib yotibsiz? Sizni ham tepyaptimi bolangiz? Qanaqa qilib ko'tarib yuribsiz buni? O'zi nima ichyapsiz? Elevit ichyapman. Homiladorlikda kerak bo'ladigan hamma vitamin va minerallari bor. Sizga ham foyda, bolangizga ham foyda. Buni ichsangiz, Xudo xolasa, bolangiz to'g'ri rivojlanib, sog'lom tug'iladi. Siz ham iching. Endi butun mahallani qiladigan bittagina ishi bizani tug'ishimizni kutish. Qachon tug'asizlar endi? Tug'a qolinglar endi. Xo'p, tug'amiz. Voy, sizni qoningiz вообще katta ekan. Ikkita tug'ing. Ha, bo'ldi, shunaqa qilaman. Nima qilishni bilmay yuruvdim-de. Ana, hammasi tugadi. Bir amallab qutulib oldik. O'zi ham bir kunda farzandinglar 3 kilo 200 tug'ildi. Farzandinglar baquvvat va sog'lom. Chunki oyijon bizga Elevit ichirganlar. Eh, shu Elevit oyim paytlarida bo'lganda bormi? Man ham sog'lom tug'ilardim. Paq.